Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Biroz kutdim, ko'proq odam yig'ilsin. Keyin darsimizni birgalikda hammamiz boshlaymiz degan maqsadda. Hamma salom berayotganligi va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimni endigina topib olganlarga, endi men bilan tanishayotganlarga xush kelibsiz deyman. O'ylaymanki, kanalim sizlarga xayrli bo'ladi, ilmiylarni oshirishingizda yordam beradi. Va bugun bizda dushanba bo'lganligi uchun ingliz tili darsimizni o'tamiz va bugungi mavzu juda ham qiziqarli deb hisoblayman. Ko'pchilik hatto ba'zi bir jumlalarni, ya'ni bugun biz ko'rib chiqadigan jumlalarni bilishmasligiga ham aminman. Bugun mana shu jumlalar bilan siz bilan tanishamiz. Okay? Demak, bugungi bizning mavzuimiz saying yes in English. Ya'ni ingliz tilida ha deb aytish. Umuman olganda, o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin, buni nimasi qiyin, nimani bilmas ekanmiz deb. Yes, ya'ni doim mana shu sizdan savol berishganda, biror narsa taklif qilishganda, biror narsa so'ralganida ha deyish uchun, ya'ni o'zbekchada ham biz ha deyish uchun, masalan, faqat ha demaymiz, balki ha deymiz, xo'p deymiz. Shunga o'xshash har xil variantlarimiz ko'p. Ingliz tilida ham bu variantlar juda ham ko'p. Va ko'pchiligi juda ham qiziqarli. Asosan slang, ya'ni jargon, o'sha ko'chada norasmiy ingliz tilida ishlatiladigan lari bilan tanishib chiqamiz bugun. Asosan o'shalarga to'xtalamiz. Demak, umuman olganda, masalan deylik, sizni tushlikka taklif qilishdi. Va siz unga ha deyishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni masalan deylik, do you want to come for dinner? Tushlikka kelishni xohlaysanmi biz bilan? Deyildi, shunda yes desangiz bu biroz boring, ya'ni zerikarli bo'ladi. Uni o'rniga, ya'ni biz borayotgan, ya'ni so'zlashayotgan insonlarimizga bog'liq albatta. Ya'niki, give me a second, 2 daqiqa. Ya'ni agar biz jargon sifatida, umuman erkin ingliz tili sifatida, ingliz sifatida emas, ingliz tilida suhbatlashayotgan bo'lsak, albatta biz o'sha suhbatdoshlarimizga turli xil usullarda yes deyishimiz mumkin. Birinchi navbatda albatta biz aytishimiz mumkin yeah. Yeah. Ya'ni ko'pincha yes ni o'rniga yeah, yeah deb aytiladi. Yep ni ham eshitishingiz mumkin. Yep. Yep. Deyishingiz ham mumkin. Yana ham norasmiylashadigan bo'lsak, yana ham ko'proq norasmiy shaklda ha deyish, yes deyish. Bu bizda yobbers. Yobbers shaklida aytiladi. Bu yobbers, ya'ni o'zi umuman mana shu ingliz tilini ko'proq norasmiy shakli teenagers, o'smirlarda ko'proq uchraydi. Ya'ni mana shu aynan oxirgisi, mana shu yobbers, yobbers ni biz ko'pincha shu teenagerlarda uchratishimiz mumkin. Asosan jargon, slang, такой крутой so'zlarni aynan teenagerlar, ya'ni yoshlar ishlatishadi, ya'ni ular buni o'ylab topishadi, to'g'riroq. Yana qolaversa, yep. Yep deyishimiz mumkin. Yep.
Slang'dan taşqari, yani ham slang ham ortaça, yani orta slang emas bo'lgan so'zlar ham bor. Misol uchun ha deyotganimizda biz sure deyishimiz ham mumkin. Yoki masalan deylik, kuchliroq shaklda aniqroq aytmoqchi bo'lsak, ya'ni mana shu ha ma'nosini kuchaytirmoqchi bo'lsak, biz sure thing, ya'ni ha albatta deganga ham to'g'ri keladi, ya'ni ha sure thing deb aytishimiz ham mumkin. Ko'pincha mani shaxsan o'zim mana bu ha deyotganda ko'pincha for sure ni ishlataman. For sure. Yaxshi ko'rinyapti deb umid qilaman. Kulgili qilib mana shu for sure ni kulgili qilib, qiziqarliroq qilib aytmoqchi bo'lsak, biz for shizzle shaklida aytishimiz mumkin. For shizzle shaklida aytamiz. Yana ko'pincha eshitishinglar mumkin, nafaqat ha, balki kelishdik degan ma'noda ham ishlatiladi. Mana bu okay so'zini bilasizlar. Okay. Buni ko'pincha biz mana bunday okay, ne? Okay shaklida yozamiz va aynan mana shu okayni nazarda tutayotgan bo'lamiz. Lekin k o'zi umuman mana shu k harfi, ya'ni mana shu belgi k deb talaffuz qilinadi va ko'pincha do'stlarimiz bilan norasmiy shaklda yozishayotgan bo'lsak, biz k deyishimiz yoki mana shu k harfini yozib qo'yishimiz ham mumkin va bu ham ha degan ma'noni bildiradi. Ya'niki kelishdik, ha albatta degan ma'noda, ya'ni fikrga qo'shilish, tasdiqlash, savolga ha deb qo'shilib javob berish. Lekin mana shu okayni shiringina qilib aytiladigan varianti ham bor. Ya'niki okidoki. Xayrlashayotganda ham ko'pincha, yoki masalan biror narsani xulosa qilayotganimizda ham biz okidoki deb aytishimiz mumkin. Okidoki. Bu ham menga yoqadi. Mana shu aynan hozir sanab o'tgan so'zlarim. Yana qolaversa right. Ha, to'g'ri. Ha, qo'shilaman. Ha, kelaman. Right. Ko'pincha British English speakers da, britan ingliz tilida so'zlashuvchilarda mana shuni ko'p, juda ham ko'p shaklda eshitishingiz mumkin. Ya'ni ko'p gaplarda right deb qo'shib gapirishadi. Ya'ni u yerda aslida bu so'zga hojati yo'q. Ular ko'pincha mana shu right deb aytishadi. American Englishda bo'lsa, mana shu right-ni o'rniga siz okay deyishayotganini eshitishingiz mumkin. Hattoki masalan deylik, siz biror narsani tushuntirib beryapsiz yoki bo'lgan voqeani yoki biror narsani anglatyapsiz, ya'ni aytib beryapsiz, shunda American English speakersda, ya'ni Americansda, AQShliklarda okay deb anu biz например nimanidir eshitayotganimizda ha deb turamiz-ku. Ular mana shunaqa okay deb turadi.
British English de bosa right. Bitirishganini sezishingiz mumkin bo'ladi. Va bu ham xuddi o'sha ha deyotganga, o'zbek tilidagi deyot, mana shunday deyishga to'g'ri keladi. Yana ko'pincha mana bu filmlarda krutoy qahramonlarning slang ishlatganini ko'rishingiz mumkin. Mana shu right'ni ular right on, right on deb ishlatishadi. Ko'pincha mana shu super qahramonlar mı? Super qahramonlar desek biroz g'alati bo'lishi mumkin, lekin filmdagi bir krutoy qahramon, ya'ni o'zicha krutoy qahramon right on deyishi mumkin. Mana shu right'ni sal boshqacharoq varianti ham bor, ya'niki all right, ya'ni ha, okay, kelishdik degan ma'noda all right. All right. All right. Ya'ni e'tibor bersangiz, mana bu all va right so'zlari birlashmasidan tashkil topgan desak ham bo'ladi. Endi buni tilshunoslar til kelib chiqishi, ya'ni etimologiyasiga qarab yaxshiroq tushuntirib berishligi mumkin. Lekin mana shu qaraydigan bo'lsak, demak, hammasi to'g'ri, hammasi joyida degan ikki so'zni как бы birlashmasdan all right. All right. Ya'ni bir so'z hosil bo'lgan. Va bu ham ha, okay, kelishdik. Okay, bo'ladi. Yaxshi, hammasi joyida degan ma'noni bildiradi. Lekin bu ko'proq formal. Ya'ni rasmiyroq. Informal, not rasmi, formal, rasmi. Okay? Look. Formal, rasmi. Informal, informal, not rasmi. Okay? Ha. And then, mana shu all right na slang rock, shirin rock varianti alrighty, alrighty, e, alrighty. Yani bilasizlar, mana bu t, d-lashadi American Englishda. Biz ko'proq American English gaplashamiz. Meni vloglarimda emas, videolarimda. Demak, ko'proq men bilan birgalikda British emas. Ya'ni aynan qoidalarga keladigan bo'lsak, British tushuntiraman. Chunki mani fikrimcha to'liqroq ingliz tili bu British hisoblanadi. Nimaga desa, chunki baribir Amerikaga ham ingliz tili o'sha yerdan yetib borgan. Rivojlanib, o'sha yerdagi aholi o'z ingliz tilisini yaratgan va u mana shunday farqlanib American English-ga aylangan. Va agar siz ham mana shu talaffuzingizni menikiga o'xshab American qilmoqchi bo'lsangiz, demak, t-larni odatda d-lab gapirishingiz kerak bo'ladi. Alrighty. Alrighty. Okay. Xo'sh. Demak, mana shu all right formal ekan, all righty u slangroq va o'sha chiroyli shirinroq gapirish hisoblanar ekan. Demak, mana bu rasmiy qismiga o'tadigan bo'lsak, demak, all right bu rasmiy bo'ladigan bo'lsa, rasmiyda davom etadigan bo'lsak, demak, mana shu ishxonada, professional joyda, ya'ni rasmiy yerlarda siz yana ha, shunaqa deb aytish uchun definitely mazkur istama va certainly, definitely, certainly, definitely, certainly deb
ha deb tasdiqlashingiz mumkin. Biroz slanglashadigan bo'lsak, totally. Ya'ni umuman olganda totally ham uncha slang emas, ya'ni rasmiyroq bir variant. Ha deyishdi, lekin buni slang variantlari bor. Ya'ni totes. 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 Mana shu totally'ni totes deb slang shaklida aytishingiz mumkin. Bundan ham kulgiliroq, slangroq varianti bor. Totes my goats. Totes my goats deb aytishingiz mumkin. Totes my goats. Shirin, kulgili, nima deydi? Nastroyim kayfiyat beradigan slenglardan hisoblanadi. Ya'ni ha deb, yes, okay deb aytganingizdan ko'ra, albatta mana shu biz bugun sanab chiqayotgan kayfiyat beruvchi yaxshi slenglarni ishlatishingiz kerak. Faqat mana shu rasmiy va norasmiy qismlariga diqqat qiling, albatta. Va yana ko'pincha mana bu South, Janubiy Amerikada ishlatiladigan ha ham bor. Faqat bu o'ta norasmiy hisoblanadi. O'shaning uchun ozgina ehtiyot ham bo'lish kerak. Ya'ni you bet. You bet. Yoki bundan da, ya'ni aynan mana shu you bet ni yanada norasmiylashtiradigan bo'lsak, you betcha deb ishlatishingiz mumkin. Juda ham qiziqarli, albatta. Umuman ingliz tili mana shu ajoyib slenglari bilan ajralib qiziqarli bo'lib turadi. Albatta aytishingiz mumkin, ustoz, boshqa tillar ham juda ham qiziqarli, faqat ingliz tili emas, boshqa tillarda ham chiroyli, shirin frazalar, slenglar bor, iboralar bor deyishingiz mumkin. Lekin nimagadir tushunishga, ishlatishga aynan mana shu ingliz tilidagi iboralar, slenglar qiziqarliroq tuyuladi, shaxsan meni fikrim, ya'ni. Lekin har bir tilni albatta o'zini chiroyi, o'zini bir shirinliklari, aniqlari bor. Va demak, yana bir haimiz bu albatta of course. Ertaga kelasan? Of course. Will you come tomorrow? Of course. Will we have a lesson tomorrow? Of course. Deb aytishingiz mumkin. Of course, biz siz bilan yana boshqa darsda ham ko'rgandik, ya'ni boshqa bir ma'nosini ham o'rgatgandim. Esla oladiganlar bo'lsa, izohlarda yozamiz. Of course so'zi men bilan bo'lgan voqeani o'sha bir o'tgan darsimda sizga aytib bergandim. Kimni esida bo'lsa, izohlarda yozamiz. Of course'ni ha, albatta, dan tashqari yana qanaqa ma'nosi bor? Oho, rosa yozib tashlabsizlar-ku. Salom berganlarga, va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimda yangi bo'lganlar, xush kelibsizlar. Bugun ingliz tili darsi. IELTS haqida so'rayotganlar. Ha, bitta odam rosa so'rabdi, IELTS necha olgansiz deb. Boshqa vloglarimni ko'rsangiz, javobini bilib olasiz.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Orduğumda cevap verişti. Maşallah. Maşallah. Demek başka videolarımda kuzatı var uçulu var eken. Hello. Hello. How are you? Milena Khan. Hi. Nigina. Bana bu JFF sizge ham hay. Hay Rustamov. Hello Muratcan. Ve aleyküm selam. Alhamdulillah, rahmet. Everything is fine. I'm totally fine. Hi. XBBX. Hello, Shahnaza. I'm great. Thank you very much. How about you? Are you okay? That's good. Hi. Okay, Salim Can. Nice. Hiç kim topalak mı yaptım hanımcı? Tak. Okay. Sal kubalaşlı bobda. Tak. Good evening. Good evening, İsmail Bahtiyar. Hi. I'm great, Nargiza. Thank you very much. İslam Can. Good evening. Sardar. Hello. Sınıftaşlar, ertege meni kartamge 100 rubldan taşlanglar, kış kelyapti, kumur olish kerak. Okay, lekin YouTube sınıfıda istish sistemasini menimcha kerak yo'q. Okay, yeah. Okay. Thank you very much, Nargiza. Thank you. Good evening, Jasur. Qaysi lug'atni maslahat berasiz? Eng faol so'zlar bo'lgan. Barcha lug'atlar foydali. Ya'ni siz maqsadingizga qarab lug'atni tanlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni lug'atlar ham o'z turlariga bo'linadi. Siz aynan nima maqsadda, qanday sohada o'rganayotganingizga qarab lug'at tanlab olsangiz bo'ladi. I'm great. Thank you very much. Hello everyone. Lekin men javob ko'rmayapman. Tak. Xo'sh, of course, ne? Hech kim eslamadi mi? Demak, darslarni yaxshi kuzatmayapsiz. Darslarni yaxshi kuzatmayapsiz. Tak. I'm glad to see you too. Good evening. Okay, budur yazıptılar. I appreciate it. De yazıptılar. Okay. Nice. Okay, budur Bağdat Malikası. Perfect job, right? Ya azizler, esinizde bolsa sizge mana şu of course ne bilmaganimda, yani anca kichkina bo'lganman. Bilmaganimda menga tushuntirib berishganda va menga buni aytishganda kulgili holatga tushib qolganman, to'g'rirog'i va bu so'zni, ya'ni of course-ni bir qo'llanilishi qadri deymizmi, boshqacha bo'lib qolgan. Ya'ni of course degani bu qachonki siz kimgadir rahmat deganingizda sizga of course deb ham javob berishligi mumkin. Ya'ni bunda siz rahmat desangiz xuddi arzimaydi. Albatta sen uchun mana shu narsani qilgan bo'lardim. Ya'ni qandaydir sizga nimadir qilishdi, yaxshilik qilishdi va shunda siz thank you desangiz, I appreciate it desangiz
Sizga of course albatta sen shunaqa menga qadrlisan, albatta bu narsani man san uchun qilaman degan ma'noni bildiradi. Demak, arzimaydi degan paytda mana shu albatta sen uchun mana shu ishni qilgan bo'lardim demoqchi bo'lsangiz, of course deb javob berishingiz mumkin. Umuman olganda, lug'aviy tarjimasi mana shu so'zni of course albatta degani. O'z ma'nosida mana kelib chiqib, ya'ni ma'no rivojlanyapti. Va hozir mana bu siz bilan bugungi ko'rayotgan mavzuimizda of course bu ha. Ya'ni masalan, will you come to the lesson? Darsga kelasanmi? Of course, ya'ni of course I will come. Ha, albatta men kelaman degan ma'noni bildiradi. Va oxirgisi sounds good. Ya'ni sounds good deganda masalan do you wanna go for dinner? Tushlikka borasanmi? Ya'ni tushlikka borishni xohlarmiding? Biz bilan deb taklif qilishsa, ya'ni sizni tushlikka taklif qilishsa, qayergadir taklif qilishsa, masalan, let's go to picnic on the weekend. Dam olish kunlarida piknikka boramizmi? Sounds good. Sounds good. Ya'ni yaxshi taklif, ha, degan ma'noda aytish mumkin. Yoki mana bu oxiriga sounds good to me desangiz ham bo'ladi. Ya'niki manga to'g'ri keladi. Ya'ni man bu fikrga qo'shilaman. Ha, men boraman degan deyishingiz mumkin ya'ni. Va shu ha deyishlarni, ha-larni, ya'ni inglizcha variantlari shular. Demak, keling bir takrorlab olamiz, revision qilib olamiz. Boshidan yozishga ulgurmaganlar albatta birgalikda yozib borishingiz mumkin. O'ylamanki, yaxshi ko'rinyapti hammaga. Demak, oddiygina yes'ning o'rniga chiroyliroq qilib demak, siz aytishingiz mumkin bo'ladi. Yoppers. Yoppers. Ko'proq teenagerlar orasida ishlatiladi. Sure. Yoki sure thing. Sure thing shaklida. For sure desak ham bo'ladi. Aytganimdek, men eng ko'p ishlatadiganlarimdan. For sure. Lekin o'ta norasmiy qilib, qiziqroq, kulguliroq shaklda, ya'ni hazillashibroq, for shizzle deyishingiz mumkin. Undan tashqari mana shu hammaga mashhur, hamma biladigan, hatto o'zbek tilida ham biz ko'p ishlatadigan okay. Okay, ya'ni o va k. K shaklida ham yoki mana bu k. Ya'ni chunki ingliz tilida bu k, ya'ni talaffuzi, harfning talaffuzi k. Shu sababli okay yoki mana bu shaklda ham mana bunday qo'yishadi. Ya'ni yozishayotganingizda tepaga naqa qo'yib, k harfini yozsangiz, ya'ni bu okay bo'ladi. Undan tashqari okie dokie deyishimiz ham mumkin. Okie dokie. Rasmiyroq. Right. Ishlatishimiz mumkin. Boya aytganimdek, filmlarda ko'pincha eshitishingiz mumkin. Right on. All right. Kelishdik. Ha. All right. Ya'ni all right so'zda olingan. Already qilib already deyishingiz mumkin. Va o'ta rasmiy ishxonada ko'proq
işletadiganimiz. Demak, definitely, definitely, certainly, certainly deb aytishingiz mumkin. Totally ham bor, lekin bu ja unaqa rasmiy emas. Informal yaqinroq, chunki mana bu totes, totes va goats bular o'ta norasmiy hisoblanadi. Undan da norasmiysi mana bu. You bet. You bet. You betcha. You betcha. Ya'ni bu janubiy Amerikada ko'proq ishlatiladi va o'ta norasmiy hisoblanadi. Yana of course. Of course. Sounds good. Sounds good to me. Deb ishlatishingiz mumkin bo'lar ekan mana shu so'zlarni. Okay? Shunaqa gaplar, o'ylaymanki, darsimiz foydali bo'ldi. Nimadirlar oldingiz darsdan deb o'ylayman. Yangi so'zlarni o'rgandingiz deb o'ylayman. Savollaringiz bo'lsa, ozgina to'xtalaman savollarga, shu bilan darsimizni tugatamiz. Xo'sh. Demak, qayerda to'xtagandim? Salom berayotganlar hammasiga va alaykum assalom. Tak. Hi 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 hi. Hello, hello, hello. You're welcome. That's my pleasure. Odatda dushanba, chorshanba, juma kunlari mana shunaqa shaklda, onlayn shaklda dars o'tamiz. Etapma etap yodlamoqchiman ustoz. Ulug'bek, lug'at yodlayotgandachi bilasizmi? Eng yomon usullardan biri bu o'tirib, mana bunday yes, ha, ha, yes qilib yodlash. Ya'ni agar siz ko'proq so'z yodlamoqchi bo'lsangiz, so'z boyligingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, bunaqa shaklda yodlamang. Ko'proq tekstlar tarjima qilishingiz mumkin. Bunda sizga har qanday lug'at to'g'ri keladi. Online shaklda yoki mana bu application shaklida, offline shaklda ham ishlaydigan lug'atlar juda ham ko'p. Ya'ni o'zingizga qulay deb topganingiz har qandayini yuklab olib ishlatishingiz mumkin va imkon qadar ko'proq tarjimalar bilan shug'ullaning. Bunda fikrlash ham ortadi, ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Ya'ni nafaqat ingliz tilini o'rganasiz, balki dunyo qarashingiz ham kengayib boradi. Va albattaki ingliz tilidagi mana shu gaplar tuzilish sistemasiga moslashib borasiz. Inglizcha fikrlashni o'rganasiz. Demak, eng oson usuli, ya'ni boshlashingiz kerak bo'ladigani bu ingliz tilidan o'zingizga qulay bo'lgan bir tilga tarjima qilish, keyin o'sha o'zingizni ona tilingiz, ya'ni o'zingizga qulay bo'lgan tildan teskarisi ingliz tiliga tarjima qilish. Lekin albatta birinchi tarjimalar bilan shug'ullanayotganingizda, demak, ingliz tilidan o'sha o'zingizga qulay bo'lgan tilga tarjima qilish, keyin teskarisiga. Filmlar tomosha qilish, har xil yangiliklarni tomosha qilish, ashula eshitish ham foyda beradi, lekin ashula eshitayotganda miyamiz ko'p o'sha so'zlari juda bir yodlashga qulay-ku qo'shiqlarni. Miyani to'ldirib qo'yadi, ya'ni kerakmas narsalar bilan ovora bo'lib qolasiz. Shuning uchun qo'shiq eshitishni har doim ham maslahat bermayman. Kino ko'rsa bo'ladi, ya'ni kino ko'rsa bo'ladi. Shuning uchun ko'p unaqa lug'atga to'xtalmang, ya'ni haqiqatda so'zni bilmasangiz, tarjimasini bilmasangiz, majbur qolganingizda lug'atga murojaat qiling. Lekin odatda har bir so'zni tarjimasini bilish shart emas. Ya'ni masalan, deylik bir gap
u 10 ta so'zdan iborat. Siz uni to'rttasini bilasiz, o'shandan ham ma'nosini chiqarib gapni tushunib olishingiz mumkin. Budur 12-chi darsga kiribdilar. Juda sekin harakat qilyapsiz. Bizda bugun 28-chi dars. İslom Umarjonov kech qopdilar. Hech qisi yo'q. Orqaga qaytarib ko'rib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Bir yilda 7 IELTS olsa bo'ladimi va nechtadan kuniga so'z yodlash kerak? Nimaga ingliz tilini faqat so'z yodlash deb o'ylaysizlar? Ingliz tili faqat so'z yodlash emas. Va umuman olganda IELTS ham bu ingliz tili emas. Ya'ni ha IELTS sizni ingliz tili darajangizni tekshirishda yordam beradi. Ya'ni bu imtihon. Lekin siz ingliz tilini zo'r bilaroq IELTS'dan yuqori ball olishingizga kafolat yo'q. Chunki masalan o'zimni shaxsiy tajribamdan o'tgan, ya'ni aytib bergandim, 2010-yilda men IELTS topshirganman, majbur qolganligim uchun. Bo'lmasa topshirmagan bo'lardim, chunki menga buni umuman keragi yo'q. Ya'ni mana 10 yildirki topshirganim yo'q, ehtiyojim yo'q bu narsaga. Endi o'shanda o'qish Singapurskiga dokument, hujjat topshirayotganda topshirganman va ko'pchiligingizda ham mana shu sabab deb o'ylayman. Ya'ni o'qishga kirish, o'qish mana shu qog'ozni talab qilayotganligi uchun topshirishga majbursiz. Va bunda, ya'ni o'sha 2010-yilda men IELTS nimaligini bilmasdan, unga tayyorlanmasdan topshirganman va shunda 6 olganman. Men hozir o'ylayman, balki o'shanda men ham kursdoshlarim, boshqalarga o'xshab, butun litsey davri davomida, 3 yil davomida yoki kichik bo'lmasa, 1 yil davomida mana shu testga yaxshi tayyorlanganimda, menga har bir mana shu writingda, readingda, listeningda mana shu sirlarini aytib, mana bu yerda bunday qilasan, mana bu yerda bunday qilasan deb kimdir tushuntirib berganda yaxshilab. Albatta, u yoqdan bu yoqdan eshitgan joylarim bo'lgan. O'tirib bir marta test o'zim qilib ko'rganman. Lekin haqiqiy bir ustoz o'tirib, mana bu yerda bunday bo'ladi, mana bu yerda bunday qilish kerak, mana bunday texnikasi bor deb hech kim menga o'rgatmagan. Va hozir o'ylayman, balkim shug'ullanganimda yaxshiroq ball olgan bo'lardim. Lekin umuman olganda 2010-yil uchun 6 umuman tayyorlanmagan odam uchun bu juda ham yaxshi natija bo'lgan. Ya'ni IELTS'da yaxshi ball olishingiz uchun avvalambor siz ingliz tilini kamida intermediate darajasida yaxshi bilishingiz kerak. Undan keyin bo'lsa, yaxshilab o'tirib, mana uni texnikasiga, uni sistemasiga tayyorlanishingiz lozim. Qat kelganim yo'qotib qo'ydim. Assalomu alaykum. Dushanba kuni ingliz tili darsi bo'ladi. Okay, ha, chorshanba kuni rus tili bo'ladi. To'g'ri. Juma kuni turk tili bo'ladi, to'g'ri. Demak, haftada 3ta dars to'g'ri, to'g'ri. İngiliz tilini noldan o'rganganman. Odamga ashula eshitib o'rganishga siz qanaqa munosabat bildirasiz va qanaqa ashula eshitgan yaxshiroq? Aytganimdek, ashula tavsiya bermayman, lekin agar juda ham eshitgingiz kelsa, ya'ni qo'shiqlar orqali o'rganishni xohlayotgan bo'lsangiz, unda tez bo'lmagan, sekin o'zingiz tushuna oladigan darajada sekin ashulalarni tavsiya qilaman. Aynan kimni, aynan qaysi ashulachilarni bilmaganligim uchun aytib berolmayman. Lekin bir qanchasini Telegramdagi kanalimda yuklaganman. O'sha umumiy kanal bor-ku, Zey muallima kanali.
O şehirde bir kança aşureler yükleyemem. Hatta bana bu Sami Yusuf, yani Michael Jackson deyişerdi, yani bilmedim. Şu Michael Jackson'ın ağzı bile dediğim böyle. Ne aşurelerini yükleyemem. Ular ne işitip görüşünüz mümkün. Sakin, çünüşke olsun. Cüde yakışı bu gençlere. Kırıp yükle olayım. Anakası yan var. Yani da sözler ham yüklenge. Afsus. Pasportni tezroq almashtirish kerak. Chunki bilasizlar, uzun vaqt kelib qolgan almashtirishni. Samar Nasriddinov, unda o'taqtidorliklar uchun ingliz tili noldan video darsliklarimni boshidan boshlab ko'ring. Inshaalloh, o'ylaymanki foydali bo'ladi. Talaffuzingizni to'g'ilab olasiz. Shahzod Rajabov yozib o'tdilar. Qanday qilib gapirish mumkin? Ingliz tilida gapni gapga qo'shib, shu haqida o'rgating. O'zingiz qanday o'rgangansiz? To'g'risini aytsam, men qanday o'rganganimni esla olmayman, chunki juda kichkina bo'lganman. Ya'ni umuman olganda, hozir hammalarga tavsiya, ya'ni hali ota-ona bo'lmaganlarga tavsiya, farzandlaringizga 3 yoshga kirgunicha iloji boricha ko'proq chet tillarini o'rgating. U mana bu bizga o'xshab darsga kelib, ega, kesim, to'ldiruvchi qilmasdan quvnoq shaklda, qiziqarliroq shaklda o'rganib oladi. Chunki bolalarni o'zlashtirishi, o'rganishi, fikrlashi umuman boshqacha va ular bir gubkaga, o'zbekchasini bilmayman, gubkaga o'xshaydi. Nima bersangiz o'ziga впитывать qilib oladi, tortib oladi. Shuning uchun imkon qadar bolalaringizga, farzandlaringizga til o'rgating. Men ham juda kichkina bo'lganman. Tillarni o'rgana boshlaganimda va aynan qanday o'rganganim esimda yo'q. Ya'ni aynan mana shu gap tuzish qoidalari hammasi. Lekin albatta hamma qiyinchiliklar bo'lgan. Ayniqsa maktab davrida juda ko'p qo'shimchalarga, tutorlarga, repetitorlarga borganman, eslay olaman. Ya'ni borgan sari mana bu murakkab narsalarni o'rganayotganda albatta qiyin bo'lgan, juda qiyin bo'lgan. Jasur Nurov. Ha, shunaqaroq ustoz bo'lganligim uchun ham juda ko'p gapiraman, chunki tushuntirib berishim kerak. Dilshod Musurmonov. Be crazy about something or somebody. Bu ya'ni o'sha narsani yoki insonni juda ham qattiq yaxshi ko'rish degan ma'noni bildiradi. Qozog'iston universitetida distansionni o'qishga maslahat berasizmi? Shojalil, man Qozog'istonda bir martagina bo'lganman. Universitetlarni albatta ko'rganman, lekin ichiga kirib aynan ular haqida ma'lumot o'rganmaganman. Lekin ko'rgan universitetlarim menga judayam yoqqan. Hatto mana bu nimada Umid Gafurov troll bor-ku, Troll.uz. U borib o'sha universitetlarni ko'rib kelgan, vlog qilgan, uni vlogini ko'rishingiz mumkin. O'sha yerda manimcha to'liqroq ma'lumot bor. Manga keladigan bo'lsak, mana bu o'qish yaxshi Qozog'istonda, mana bu o'qish bo'lmaydi Qozog'istonda, mana bunga kiring deb ayta olmayman, chunki ma'lumot yo'q. Shahnoza, deal, ya'ni deal deganda kelishdik. Ha, kelishdik, okey degan ma'noni bildiradi. To'ppa to'g'ri, mana yaxshi qo'shimcha qildilar. Deal. Deal yozib ko'rsatayapti.
deal ha kelishdik okay degan ma'nolarni bildiradi. Buni ham ishlatishingiz mumkin. Budur yozyaptilar. Listening bilan reading qilsa yordam beradi talaffuzga menimcha. To'pa to'g'ri, ya'ni qanchalik ko'p siz eshitsangiz, quloqingiz bunga moslashadi va o'zingiz taqlid qilishga harakat qilasiz va shunda ozgina to'g'ri, chiroyli gapira boshlaysiz. Lekin albatta, biz kichkinalikdan o'rganmaganlar, ya'ni kichkinalikdan o'rganmaganlar ular demak o'tirib albatta mana bu grammatika qismlarini ham, ya'ni har qanday tilni o'rganayotganingizda siz faqat mana bu o'sha muhitda yashab, kino ko'rib, ashula eshitib o'rganib keta olmaysiz. Buni tan olish kerak. Agar siz biror bir tilni mukammal darajada, chiroyli, ravon shaklda o'rganishni xohlasangiz, albatta siz uni grammatika qismini ham o'rganishingiz kerak. Mana ko'pchiligingiz masalan yozasizlar-ku kommentda, ustoz o'zbek tilini yaxshi bilmaysizdi. Chunki maktabda ona til adabiyot o'qituvchimiz kurator bo'lgan bizaga, bizaga tarbiyaviy soatdan boshqa hech narsa o'tilmagan, faqat uningni o'chir, buncha pul olib-ke, mana shunaqa gaplarni eshitardik, ya'ni faqat tarbiyaviy soat bo'lardi. Albatta, litseyga kirganimdan keyin Munisa aka, Alloh rozi bo'lsin, juda yaxshi o'qituvchi, kuchli o'qituvchi, biz bilan juda yaxshi shug'ullanganlar, ayniqsa mana shu a'lochi, harakatchan, kelajakka intilayotgan talabalarni alohida e'tibor berib, har bir qoidani, har bir tushunmagan joylarimizni tushuntirib chiqqanlar, lekin baribir kam bo'lgan, ya'ni chunki litsey davrida mani o'zimni boshqa qo'shimchalarim ham bo'lgan. Aynan ona tiliga kam e'tibor qaratganman. Va faqat mana shu o'qigan asarlarim orqali, o'sha litsey davrida o'qituvchi o'tgan darslar orqali bilgan narsalarimni bilaman. Va kitob o'qish ham juda menga katta yordam beradi. Kitoblar orqali ham ingliz tilini o'zbek tilini o'rganaman. Ingliz tilini ham tabiiyki, chunki har bir mana bu har bir o'rganayotgan, gapirayotgan tillarimda men muvaffaqiyatimni, ya'ni mana shu gapira olishimni, so'z bilishimni, shu tilni bilishimni har doim kitoblarga nima deydi, tashakkur bildiraman deb aytsam bo'ladi, chunki aynan kitoblar meni o'sishimda, tillarni yaxshiroq o'zlashtirishimda menga yordam beryapti. 6 oy, Bahrom, eng kamida 6 oy yetadi. 3 oy ham yetadi. Oldingi vloglarimda, video darslarimda aytib o'tganman. Manda shunaqa tajriba bo'lgan, juda iqtidorli, juda intiluvchan o'quvchilar tushgan vaqtlar bo'lgan. 2, 2,5, 3 oyda ingliz tilini noldan boshlab IELTS'dan o'sha chiroyli ball olgan talabalar bo'lgan. O'zi umuman olganda bilasizlarmi? To'g'ri, vaqt muhim. Til o'rganishda vaqt muhim. Bugun bo'ldi o'rganaman deb indinga gapirib keta olmaysizlar yo ertaga gapirib keta olmaysizlar. Albatta, bu narsaga moslashishingiz uchun sizlarga vaqt kerak. Lekin umuman olganda vaqtni ahamiyati yo'q. Qanaqa o'qishingizga, qanaqa o'zlashtirishingizga bog'liq. Shuning uchun ko'pincha qanchada o'rganaman? 2 oyda o'rgansa bo'ladimi? 1 yilda o'rgansa bo'ladimi? 1 yilda shuncha olsa bo'ladimi degan savollardan qochishga harakat qilinglar. Okay? Nima qilsam tezroq o'rganaman? Nima qilsam yaxshiroq o'rganaman degan savolni berib, o'zingizga o'shaning javobini qidiringlar. IELTS o'taman Dilshoda, yangi yilga xudo xolisa yanvar oyiga biz reja qilyapmiz, chunki iyun oyida men
Gruppa yig'ganman, biz beginner'dan boshlaganmiz. Mana hozir inshaalloh 16-da biz intermediate 4-chi bosqichga keldik. Xudo xolasa mana shu talabalarim bilan biz IELTS'ga kelamiz va albatta IELTS o'rganishni xohlovchilar bo'lsa, imtihon topshirib, imtihondan o'ta olsangiz, IELTS guruhimga qo'shilib olishingiz mumkin. Aynan hozirda esa manda mana bu mana ertaga boshlanadi kursim pre-intermediate, 16-da beginner intermediate kurslari, ya'ni ertaga 3-chi bosqich boshlanadi, 16-da dushanba kuni 1-chi, 4-chi bosqichlar boshlanadi va seshanba kuni 17-da esa English Tenses Review, ingliz tilida zamonlar, ya'ni butun ingliz tilida bor zamon strukturalarini ko'rib chiqadigan kurs boshlanadi. Va dekabr oyida 1 dekabr kuni American English just in 8 hours, 8 soatda Amerika ingliz tilisini o'rganish kursi boshlanadi va sanasi esimdan chiqdi, elementary, ya'ni 2 bosqich ham dekabr oyida o'rtalarida adashmasam boshlanadi. Shularga qatnashishni maslahat beraman agar oranglarda men bilan onlayn shaklda o'qishni xohlovchilar bo'lsa. Albatta, darslarni davom ettiraman. Mana davom ettiryapmiz. Bugun 28-chi darsimiz. Va mana bu yerda Hotel California qo'shig'ini eshitib ko'ringlar deb Salimjon maslahat beryaptilar. Biz bu ashulani men kichkinaligimda juda ko'p eshitardik. Juda yaxshi ashula. Sekin, sokin, tushunishga oson, so'zlari ham tushunarli. Shamzod Rajabov, ha, Zoom'da ders o'taman. Aynan mana shu hozir yuqorida sanab o'tgan darslarim Zoom'da o'tiladi. IELTS grupa hozir yo'q. Hozirgi reklama qilinayotgan ingliz tili audio kitoblar qanchalik foydali? Shunga qisqacha ma'lumot bering. Boburjon, har qanday kitob foydali. Lekin hozirda mana bu O'zbekistonda juda mashhur bo'lib reklama qilinayotgan kitoblardan birini reklamasida menimcha, ya'ni yaxshi marketing ketyapti. Faqatgina eshitib 6 oyda gaplashmasdan o'rgan degan narsa bo'lyapti. Men alhamdulillah 15 yildan oshyapti. 300 ga yaqin talabani o'qitdim. 4.5'dan 8.5'gacha olgan o'quvchilarim bo'ldi IELTS'da. Yuqori Yevropa, dunyo yaxshi universitetlariga kirgan talabalarim bo'ldi. Lekin hech qaysinisida men kuzatmadimki, yoki o'zim ham qandaydir bir o'sha chet tillarini ko'plarini bilaman, bilasiz. Ularni o'rganar ekanman, faqatgina eshitib, faqatgina bir audio orqali kitobga qarab hech qaysi tilni o'rgangan insonni uchratmadim. Ya'ni bu imkonsiz. Bu ya'ni mana shu siz reklamalarda ko'rayotgan narsa, bu faqatgina marketing. Ya'ni mahsulot ishlab chiqarilyapti, uni sotish lozim, kimnidir biznesi va u yaxshi reklama, yaxshi so'zlarni tanlay olgan va reklama qiladigan insonlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana bu ko'pchilik blogerlar, artistlar, ularni o'zlari hatto o'zlarini tanishtirishni ham bilishmaydi. Mana shuni o'zidan ham siz faqatgina eshitib, kitobga qarab biror bir tilni yoki umuman biror bir narsani o'rganish mumkin emasligini tushunib olishingiz mumkin. Shaxsan mani fikrimga keladigan bo'lsak, umuman olganda men hatto pedagog emasman. Ya'ni diplom bo'yicha
finans va ekonomistman umorganda. Birinchi mutaxassisligim bo'yicha, ikkinchi mutaxassisligim bo'yicha rejissyorman va uchinchi mutaxassisligim bo'yicha ingliz tilida dars berish. Lekin bu 4 yillik, 5 yillik diplom emas, ya'ni o'qilgan diplom emas, bu oddiy bir sertifikat. Va albatta 15 yildan ortiq tajribam bor va bu hammasidan kelib chiqadigan bo'lsak, kuzatishlarim, o'rganishlarim natijasida hamma narsani o'zini o'rganish, o'qitish usullari bor, ularga rioya qilish kerak deb hisoblayman. Demak, siz bir tilni o'rganyapsizmi? Siz uni yaxshilab qanday o'sha tilda gaplar tuziladi? Nima deyapsiz u? Nimaga bu yerda bu qo'yilishi kerak, bu yerda bu qo'yilishi kerak emas. Mana shu narsalarni bilishga majbursiz, bilishingiz shart. So'zlar yodlash masalan, u ham shart, eshitish, u ham shart, o'qish, u ham hamma narsa muhim. Hamma narsa muhim. Shuning uchun faqatgina eshit, o'rgan, ko'r, o'rgan, yoki faqat grammatika o'rgan, o'shanda zo'r gapirasan degan narsalarga ishonmang. Ya'ni bekorga IELTS'da 4 ta skill bo'yicha baholanmaysiz. Reading bor, listening bor, writing bor, speaking bor. Bular juda ham muhim. Bundan tashqari, siz mana shu skills'ni topshirar ekansiz, sizda grammatical range, vocabulary range qismlari, ya'ni grammatikani qanchalik yaxshi bilishingiz, vocabulary'ni, so'zlarni o'sha nutqingizda, so'zlashayotganingizda yoki yozayotganingizda aynan qanday to'g'ri yoki noto'g'ri qo'llayapsiz. Mana shularga ham sizda ball beriladi, baho qo'yiladi. Mana shu tomonlardan ham tekshirilasiz. Ularni to'g'ri bajara olish uchun, ulardan chiroyli ball, baho ola olish uchun siz albatta bularni, ya'ni hammasini o'rgangan, o'qigan bo'lishingiz shart. Mana shu narsalarga e'tibor beringlar. Albatta, bu 28-chi darsimiz. General English'dan ham ders o'taman albatta. Hozir yuqorida sanab o'tdim. Aynan noyabr oyida, dekabr oyida qanday kurslarni o'tayotganimni. The muallima boti orqali ariza yozib, topshirib, kurslarga qabul qilinishingiz mumkin. Manimcha, qolgan savollar ko'pchiligi takrorlanyapti. Yuqorida ko'pchiligiga man javob berdim. Va o'ylaymanki, shu qismda darsimizni yakunlasak ham bo'ladi. Bugungi o'rgangan jumlalarimizni yaxshilab yodlab oling. So'zlashuv nutqingizda qo'llashga harakat qiling. Okay? Okie dokie. Thank you very much for watching my video. I'll see you on Wednesday. Xudo xohlasa, chorshanba kuni ko'rishamiz. Unda bizda rus tili darsi bo'ladi. Vaqtingizga rozi bo'ling. Ishlaringizga omad. O'zingizni ehtiyot qiling. Goodbye.